Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz, 4kil95 kanalımızın obunachilari. Yine bugün bize xudo xolasa xabarlarınız var. Ertangdan boshlab 25 martdan boshlab köçede maskasiz yurganlarni jarima tartılışı e'lon etilgan. Bu televizorlardan berib turibdi, ko'rib tursizlar. Bu aholimizni, xalqimizni sog'ligini sog'lig'i uchun etilib turgan ishlarimiz. Buni net tushunmay Xudo xolasa hammamiz ko'chaga chiqsak, iloji boricha ko'chaga chiqmanglar. Agar ko'chaga chiqsanglar, shunday maskalarni taqib, chiqishlaringizni iltimos etib qolamiz. Yana biz hozir ichki ishlar xodimi profilaktika inspektori Yo'ldoshev Eldar og'amiz bilan Xudo xolasa hozir bozor yallada 4 yilda hamma yerda Xudo xolasa tushuntirish ishlari olib borishga harakat etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro, profilaktika inspektori Yo'ldoshev Eldar bo'laman. Hozirgi vaqtda ommaviy axborot vositalarida maska taqib yurish haqida ogohlantirish berilayotganda xabaringiz bormi? Xabaringiz bo'ldi. Shu bo'yicha 4kil tumani ichki ishlar bo'limi, 4kil tumani xodimlari nomidan bugungi kunda ham ogohlantirish ishlarini olib boryapmiz. Sizni ertangdan boshlab maska taqib jamoat joylarida yurishingizni, aks holda jarima qo'llanilishi haqida ogohlantiramiz. Ertadan boshlab taqamiz endi maskani. Bular sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ayg'ing yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro, profilaktika inspektori kapitan Yo'ldoshev Eldar bo'laman. Hozirgi vaqtda ommaviy axborot vositalarida jamoat joylarida yurganda maska taqib yurish haqida xabaringiz bormi? Bor, xabarim bor. Shu bo'yicha biz tuman xodimlari nomidan bugungi kunda ogohlantirishlarni olib boryapmiz. Ertakda, ya'ni 25 martdan boshlab jamoat joylarida yurganda maska taqib yurish talab qilinadi. Aks holda jarima qo'llanilishi haqida sizni ogohlantiramiz. Bundan boshlab maska taqib yuringiz, xudo xolasa. Bola, sağ olun, salomat bo'ling, ishlaringizda omad. Yaxshi, sağ olun. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro. Assalomu alaykum. Men profilaktika inspektori kapitan Yo'ldoshev Eldar bo'laman. Hozirgi vaqtda ommaviy axborot vositalarida jamoat joylarida yurganda maska taqib yurish haqida xabaringiz bormi? Xabarim bor. Shu bo'yicha tuman xodimlari nomidan sizni ogohlantiramiz. Ertadan, ya'ni 25 mart kunidan boshlab jamoat joylarida yurgan payti maskasiz yursangiz jarima qo'llanish haqida ogohlantiramiz. Ertangdan boshlab taqib yuraman albatta. Bo'l, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishlaringizda omad. Aka, hurmatli fuqaro. Men profilaktika inspektori kapitan Yo'ldoshev Eldar bo'laman. Yaxshi, hozirgi paytda jamoat joyida yurgan payti maska himoya vositasi, maska taqib yurish haqida xabaringiz bormi? Xabarim bor edi, shu ham maska uyda qolib qo'ydi, bir chashak ko'rmay kelardim. Tushunarli. Shu bo'yicha tuman xodimlari nomidan ertadan, ya'ni 25 mart kunidan boshlab jamoat joyida yurgan paytingiz maska taqib yurishingiz kerak. Aks holda jarima qo'llaniladi. Shu bo'yicha ogohlantirib yuribmiz. Ertangdan boshlab taqamiz, yaxshi. Uyda qolib qo'ydi, ehtimol. Yaxshi. Ertadan boshlab esdan chiqmasin. Belgilangan vaqtda jamoat joyida yurganda taqib yuring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro. Va alaykum assalom. Men profilaktika inspektori kapitan Yo'ldoshev Eldar bo'laman. Hozirgi vaqtda jamoat joylarida yurganda himoya vositasi, maska taqib yurish haqida ogohlantirib turganda xabaringiz bormi? Bor. 25-chi martning azonda 6dan boshlab taqib yuringlar. Shu bo'yicha 4kil tumani xodimlari nomidan sizni ertadan, ya'ni 25 mart kunidan boshlab jamoat joylarida yurganda maska taqib yurish haqqi to'g'risida aks holda jarima jazosi qo'llanish haqida ogohlantiramiz. Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Ishlaringizda omad. Rahmat, sizga. Sağ bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro. Men profilaktika inspektori kapitan Yo'ldoshev Eldar bo'laman. Hozirgi vaqtda jamoat joylarida yurganda maska taqib yurish haqida ommaviy axborot vositalarida ogohlantirganda xabaringiz bormi? Shu bo'yicha tuman xodimlari nomidan ertadan, ya'ni 25 mart kunidan boshlab jamoat joylarida yurganda himoya vositasi, maska taqib yurish haqida ogohlantiramiz. Aks holda jarima qo'llaniladi. Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Yandım işte kalk koydu da şuna kısana bir yana rabotu. Bazı işten geldik de sen dokunmuyorduk işte bir yer. Bu? Şimdi sağ olun, salam atalım. Selamun aleyküm, hürmetli fukara. Selamun aleyküm. Ben profilaktika inspektörü, kapitan Yo'ldoshev Eldar bo'laman. Siz hazırgı vaxtta jamoat joyida yurganda himoya vositasi, maska taqib yurish haqqında ogohlantirish boyunca ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinib turibdi. Bu boyunca haberiniz var mı? Ha, haberim var. 25 Mart'tan basıp, ertadan basıp, men ham maska olishga ketib boryapman. Shu bo'yicha tuman xodimlari nomidan sizni ogohlantiramiz. 25 mart kunidan boshlab maska taqib yurishingiz kerak bo'ladi. Aks holda jarima qo'llanilishi haqida sizni ogohlantiramiz. Tushunarli. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi.